Man Rabbim Davron Farhodovich 1978-yil 7-mayda Samarqand viloyati Katqo'rg'on tuman Paysham shaharchasida tug'ilganman. Rabbimov Davron Farhodovich 1978-yilda Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223 va 244 moddalarining tegishli bandlari bilan aybdor deb topilib, 6 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Onam bolalar bog'chasi tarbiyachi bo'lib, anovga tushganlar, addadam magazinchi, magazinda ishlab, keyin choyxonada ishlaganlar. Men o'zim ham shu dadam anovsam o'tib, choyxona somsachi men o'zim oshpaz. 2000-yil uylanganman. Shunda qaynotam mahalla imomi bo'lganlar. O'shanda men ichib yurardim-da, spirtli ichimliklarni ichib, misol uchun o'sha ayolimga ham har xil gaplarni gapirganimda, shu o'tirib, men bunday bo'lish kerak, men bunaqa bo'lsa baxtli oila bo'ladi deb menga tushuntirib, o'shanda namoz o'qishni o'rganib, shu o'sha yerda namoz o'qishimdan foydalanib, o'sha yerda namoz men buni o'qisang anov bo'ladi deb o'sha foydalandida bular. Aslan men shu ilmsizligim sababli shu narsaga aldandim. Shu sabab bo'lib keyin u O'zbekistonga kelgan, uni qo'lga tushgan, qo'lga tushib keyin bizani uyimizga anovlar kelgan. O'g'li shunaqa oqimlarga shunaqa bo'ldi deganda men o'zi tushundimki, men adashganimni, o'shanda uydagilarni anov qilib, o'shanda adashganimni bilib, endi O'zbekistonga kelsam qamalish anovsi bor deb, ota onam yoshlari qariligi sababli, va keyin bola chaqam 3 farzandim bordi, ayolim o'zim bilandi. Endi ota onamni qo'liga topshirib qo'yib farzandlarimni o'zim qamalib ketsam, bola chaqam qanaqa kun kechiradi, anov qiladi deb o'zim sal yoshirinib yashab, ballarni boqib, ish qilib Saxalinda edim. Voronejga ketdim. 2015-gacha Voronejda ishlab, 2015-yilda Voronejdan Turkiyani Istanbul shahriga ketdik. Bolalarimni jo'natib, keyin o'zim aylanma yo'l bilan o'tib ketdimda. Meni shu yoshlarga, meni ko'rib turganlarga maslahatim, shu har xil videolarga, mana har xil targ'ibot anovlarga diniy targ'ibot qiladimi, boshqa qiladimi, uni birinchi navbatda tekshirish kerak. Tekshirish, mana o'zimizni diniy idoralar bor, o'zimizni misol uchun imomlarimiz bor, shu narsaga ko'rsat, mana shu narsa to'g'rimi noto'g'rimi. Hamma olimlar o'zi aslida O'zbekistondan, shu O'rta Osiyodan ko'p insonlar, yaxshi insonlar dinni anov qilayotgan insonlar shundan chiqqan, har xil anovlarga qo'shilib tagi yo'q, bir reklamaga o'xshagan narsalarga ishonib ketmanglar, mana kelib tekshirish kerak. Ustozlarga ko'rsatib, mana imom mahallaning imomiga hech nima shunday ko'rsatib, mana shu qanday, mana shu ko'rinib, mana shu nima desa, ular tushuntirib beradi. Anovdan, Qur'ondan, hadisdan keltirib, tushuntirib berib, tushunadi. Keyin o'sha misol uchun odamlarni ko'plarini o'shalar ko'rdim, bunisi kofirga chiqarib yuboradi, bir anovlarni har xil oqimlar ko'p ekanda, o'shaning uchun ehtiyot bo'linglar hammalar. Shu farzandlarimga ham meni kim ko'rib turgan bo'lsa, o'shanga maslahatimki, bir narsani tayyor ko'rmash kerak, bu chuqur isbot dalillarga suyangan holatda. Mana o'zimizni, O'zbekistonimizni hamma hozir gazetlarda ham bo'ldi, misol uchun imomga savol bersa, o'sha javob beradi, butun O'zbekiston o'qiydi o'shani. O'shanaqa tushunmayotgan savollarga, o'sha любой imomlarga savol javob qilsa, o'sha o'ziga tegishli, o'ziga kerakli bo'lgan anovlarni oladida. O'shanday bo'lishi kerak. O'zicha u sizlarni yoshintiryaptimi? Islomni hech kim, O'zbekistonda islomni yoshintirmaydi hech kim, yoshinmaydi. Misol uchun unga aytma, bunga aytma dedim, o'zi undan o'zi xavfsirash kerak. Nima aytmish kerak? Islom bizada mumkin emas, musulmonchilik mumkin. Yoshirmasdan hammaga aytib ko'rsatdim, mana shu noto'g'rimi, to'g'rimi, shuni tushunib, odam birdan o'zi tushunib yetadi. U
yolg'on aldayaptimi yo aldamayaptimi. Mana shu hozir O'zbekistonda mana keng anov bo'ldi, hamma gazetlardan o'qiymiz, savol javob bilan bo'lyapti, imomlar bilan hamma savolini yozsa javob kelyapti. U shunaqa guruhlar hamma pachti mana shu aqidasi buzuq guruhlarni anosini qilsa barisi hammasi kelib pulga taqiladi, pulda taqiladi. Misol yer masalasida bo'layotgan bo'lsa, misol uchun Iroqmi, boshqa Suriyani mayda chuyda ular yerda boyliklar, misol uchun neftmi, gazmi, o'shalarga egalik qilish uchun har xil anolarni islomni niqob qilib olgan, dinni niqob qilib, bu yerda ilmsiz, johil musulmon bunday o'ylaydi, musulmonlarga yordam berish kerak ekan, bu yerda musulmonlar qiynalyapti ekan deb shunaqa videolarni ko'raverib miyaga anov bo'lib qoladida o'sha vaqtda. O'shani asli niyat ularni pul masalasi, yer talashib bu odam olib kelib quruq qulda ular keladi, ungacha kelguncha har xil va'dalarni beradi, har xil va'dalarni, san undan yashaysan, san bundan yashaysan. Mana misol uchun hadi ibodatga qarshi, bu yerda ibodatga hech kim qarshi emas degan narsalar, har xil masalalar qiladi, lekin endi takipuch aqib olgandek qul bo'ladi. Shu yerda bitta farzandli bo'ldi Turkiyada. Hozir 4 nafar farzandim bor. Kattasi 18, 15, 13, keyin kichkinasi 3.5 ga kiradi. O'sha 2016 yilda Istanbulda tug'ilgan. O'shanda meni o'zim adashganimni o'shanda sezdim-u, qo'rquv bilan yashab yurdingda 2 soat farq qiladida yashayotgan joyimiz bilan O'zbekistonda 2 soat farq qiladi. Bu Voronejda ham, keyin Istanbulda ham. Shu onam uxlamay turadilarda, 2 soat, misol uchun men ishdan kelganimda soat kechqurun 9 bo'layotgan bo'lsa, bu yerda 11 bo'ladi. 11 gacha uxlamay turadilar. Shu qani telefon. Telefon kutib uxlamay o'tiradilarda, shu telefon qilaman, olaman, mana uydaman, mana navoralarim ham yonimda, chaqir deydilar, navoralar o'g'illarim, qizimni ovozini eshitadilar uyda ekan. Agar man ularni ovozini eshitmasam uydan emasdan boshqa joyda turib telefon qilyapsan deb ota onamni ham ko'p qiynadi shu vatan sog'inchida. Ota onadan uzoqda, bu qanday desam og'irda.